yigirma sakkizinchi trek sartaroshning oltinchi birodari oltinchi akamning ikki labi kesilgan g'oyat faqir edi u kunlardan bir kun oxiri ko'rinmaydigan uzun ko'chada ketaverib ketaverib qorni shunday ochibdiki hatto ko'zi tinib yurgan yo'lini ko'rolmay qolibdi birdan ro'parasidagi uyga ko'zi tushibdi eshik oldida odamlarning kirib chiqishini kuzatuvchi maxsus darvozabon turar ekan bu hovli barmakiylar avlodining hovlisi ekan gadoy darvozabon yoniga borib sadaqa berishni so'rabdi ichkari kir bizning xo'jayindan biron narsa so'ra xayr qilar debdi u akam ichkari kiribdi uzun yo'lakdan anchagina yo'l yurib juda ham chiroyli hashamatli bir uyga yetibdi hovli o'rtasida xushmanzara bog'cha ham bor ekan uyga kiradigan zinalar marmardan ishlangan uyning atrofiga pardalar osilgan gadoy umrida ko'rmagan joylarni ko'rib shoshib qolibdi qayoqqa borishini bilolmabdi o'ylab o'ylab to'rdagi uyga qarab yo'l solgan ekan u yerda soqoli o'ziga yarashgan basavlat bir kishini ko'ribdi u kishining ko'zi ham akamga tushibdi u o'rnidan turib akamga salom beribdi uning hol ahvolini so'rabdi akam o'z ehtiyojini bildiribdi boy akamning so'zini eshitgach qo'li bilan yoqasini yirtib men shaharda turayda sen och qol bunga chiday olmayman deb baqiribdi u akamga ko'p narsalar va'da qilib sen albatta tuz haqini saqlashing kerak debdi men hozir juda ochman ozgina sabr qilishga ham toqatim yo'q debdi akam ey bola darrov obdastida suv bilan chilopchin keltirib bu kishining qo'lini yuvdir debdi uy egasi akam qo'l yuvishga hozirlanib bilaklarini shimarib turar lekin na suv na bola bor emish xo'jayin uning qarshisida xuddi qo'lini yuvayotgan kishi kabi harakat qilar emish dasturxon yoz debdi xo'jayin akamga de hech narsa ko'rinmasmish uyalmasdan olaver debdi xo'jayin gadoyga xo'jayin xuddi ovqat yeyayotgandek harakat qilarmish nega buncha kam yeysan qo'lingni artmay olaver men och ekanligingni yaxshi bilaman debdi xo'jayin akam ham ovqat yeyotgan kishiga o'xshab harakat qila boshlabdi yeyapsanmi qara bu qanday mazali non oqligini qara debdi xo'jayin ammo akam hech narsani ko'rmas emish u bu kishi odamlarni masara qilishni yaxshi ko'rsa kerak deb o'ylabdida de. ey to'ram men umrimda bundan oq ok, bundan mazali nonni yemagan edim debdi de. bu nonni olti yuz dirhamga sotib olgan cho'rim yopgan debdi xo'jayin birinchi ovqatga go'shtlik somsa keltir yog'liroq bo'lsin deb buyuribdi uy egasi ey mehmon umringda shunaqa somsani ko'rganmisan meni xursand qilaman desang uyalmay olaver yog'li ziralangan g'oz go'shtni keltir ey bola debdi xo'jayin yana qichqirib yeyapsanmi mehmon axir sen ochsan bir to'yib ol dermish boy akam jag'larini qimirlatib qo'llarini og'ziga olib borib turaveribdi xo'jayin esa ovqat ustiga ovqat chaqirar emish lekin hech narsa keltirilmas ammo boy tez tez yeyishga taklif qilib turar emish ey bola debdi u birdan pista mag'iz bilan boqilgan jo'ja kabobidan keltir xudo biladi mehmon umringda bunaqa kabob yemagandirsan axir men bu jo'jalarni maxsus joyda pista mag'iz bilan boqtirganman uyalma tortinmay olaver bu juda mazali yaxshi ovqat ekan debdi akam xo'jayin o'z qo'lini akamning og'ziga olib borib oshotganday bo'lar emish u ovqatlar xilini sanab maqtab ketibdi och qoringa namakob deganday maqtovlar qorinni piyoz po'stiday shaldiratibdi u o'zicha edi bir birda qora arpa noni bo'lsa ming marta shukur qilardim debdi shunday lazzatli ovqatlarni umringda ko'rganmisan deb so'rabdi xo'jayin yo'q debdi akam ol ye uyalma juda ko'p yedim debdi akam dasturxonni yig'ib olinglar shirinlik keltiringlar deb buyuribdi xo'jayin bundan ol bu juda yaxshi ovqat mana bu yumshoq ko'mochdan ol suvi qochmasdan ol deb takrorlarmish xo'jayin sendan uyalmayman to'ram debdi akam bunga qancha mushk solingan deb so'rabdi odatim har bir ko'mochga bir misqol mushk yarim misqol anbar soldiraman debdi xo'jayin akam boshini silkitib jag'larini bir narsa chaynaganday qimirlataveribdi mag'izdan ol uyalma debdi xo'jayin men juda ko'p yedim to'ram debdi akam bir luqmaga ham joy qolmadi tag'in och qolmagin debdi xo'jayin shunday ovqatni yeb qanday qilib och qoladi kishi debdi akam va o'zicha seni shunday boplayki bundan so'ng odamlarni bunaqa masxara qilishga tavba qilgin deb o'ylabdi xo'jayin sharob keltiringlar debdi xizmatkorlar xuddi idishlarda may keltirayotgandek kelar emishlar xo'jayin akamga qadaq tutib sharob qalay yaxshi etilganmi deb so'rabdi hidi yaxshi debdi akam ammo men kamida yigirma yillik sharob ichishga odatlanganman mana bu qadaqni totib ko'r sen bunday yaxshi sharobni ichmagansan debdi xo'jayin sening sog'lig'ing uchun debdi akam xuddi ichayotgandek harakat qilib sog'liqqa yaxshi ketsin debdi xo'jayin xo'jayinning o'zi ham quyib ichganday bo'libdida ikkinchi qayta akamga tutibdi akam ichgan kabi harakat qilibdi so'ng mastlarcha tebrana boshlabdi u payt poylab xo'jayinning yuziga sharaqlatib shapaloq qo'yib yuboribdi to'raning gardani qiyshayib ketibdi to'ra o'zini o'nglashga harakat qilayotgan ekan bu betiga uribdi bu nima qilganing hoy ahmoq debdi xo'jayin meni boshida yaxshi qarshi oldingiz uyingizga olib kirdingiz turli tuman lazzatli ovqatlar bilan mamnun etdingiz ichirdingiz kayf oshdi axloq buzildi lekin siz meni kechiradigan oliyjanobsiz debdi akam bu so'zlarni eshitib xo'jayin xaxolab kulibdi men ko'pdan beri odamlarni shu ravishda masxaralab kelaman lekin shu kungacha sen kabi har bir harakatimga zerikmay ergashib keladigan kishini ko'rmagan edim shuning uchun men seni kechirdim endi sen doimiy ulfatim bo'l mendan ayrilma debdida de, boya aytilgan har xil ovqatlarni keltira boshlabdi akam xo'jayin bilan to'yguncha obdan yeyishibdi undan keyin mayxonaga kiribdilar birdan u yerda qizlar paydo bo'lishibdi ular baland ovoz bilan ashula aytibdilar mehmon va mezbon icha boshlabdilar kayf oshibdi xo'jayin kayf ustida akam bilan aka uka singari do'stlashibdi ular bir birlarini juda yaxshi ko'rib qolishibdi xo'jayin akamga inomlar beribdi tong otgach ular yana yeyish ichishni boshlabdilar bular yigirma yil chamasi shu yo'sinda kun kechiribdilar kunlardan bir kun xo'jayin vafot qilibdi sulton uning hamma narsalarini olib qo'yibdi akamning yonida bir chaqa ham puli yo'q ekan u ko'chaga chiqibdi ixtiyorsiz bir katta yo'l o'rtasidan ketayotgan ekan ko'chmanchilar unga hujum qilib banda etishibdi ular akamni o'z o'rdugohlariga olib boribdilar izoh o'rdugo poytaxt saroyi uni qo'lga tushirgan ko'chmanchi akamga ortiq azob berib joningni sotib ol bo'lmasa o'ldiraman debdi akam yig'lab hech narsam yo'q men sening asiringman xohlaganingni qil debdi ko'chmanchi pichog'ini olibdida akamning lablarini kesibdi ko'chmanchi tobora ortiqroq talab qilib azobni oshiraveribdi ko'chmanchining chiroyli xotini bor ekan ko'chmanchi uydan chiqqach xotini aloqa qilish maqsadida akamni o'z yoniga chaqiribdi akam ko'nmabdi kunlardan bir kun xotin akamni yo'ldan ozdiribdi akam u bilan o'ynay boshlabdi bir kun u xotinni uyida tizzasiga olib o'tirgan ekan ittifoqi eri kirib kelibdi akamni bu holda ko'rib o'lganing yaxshi la'nati hali xotinimni buzayotirsanmi debdida de, yonidagi pichog'ini olib akamni erkakligidan mahrum qilibdi tuyaga o'tqazib bir toqqa olib borib tashlabdi u yo'ldan yo'lovchilar qatnab turar ekan ko'rganlar unga non choy berib ketar ekanlar bu voqeani menga yetkazdilar men uning yoniga bordim uni shaharga keltirdim oziq ovqat bilan ta'minladim sizning huzuringizga keldim shu yerga kelganda bu voqealarni aytmaslik shubhasiz xato bo'lur edi axir olti akamning hammasi menga qaram ularning har biriga men g'amxo'rlik qilaman xalifa so'zlarimni eshitgach iljayib haqiqatan ham kam so'z ekansan lekin hozir bu shahardan chiqib ket dedi shahardan badarg'a bo'ldim ko'p shaharlarga bordim shoh o'ldi boshqa podshoh bo'ldi deb eshitgachgina mana bu shaharga qaytdim akalarim o'lgan ekan so'ng bu yigitga yo'liqib qoldim unga ko'p yaxshiliklar qildim agar o'sha yerda men bo'lmasam bu yigitning o'lib ketishi muqarrar edi u meni noto'g'ri ayblabdi majlisda mening haqimda ezma xira deb qilgan shikoyati butunlay bo'xton bu yerga kelib uni uchratguncha ozmuncha azob tortmadim axir men faqat shu yigitni deb qancha qancha shaharlarni aylanib keldim axir bu mening kamoli yaxshiligim emasmi birodarlar debdi u biz sartaroshning gapni cho'za berishidan u yigit bechoraning ham qulog'ini qoqib qo'liga topshirganligiga ishondik sartaroshni bog'lab qamab qo'ydik yigitni o'rtamizda tinchitib o'tirdik ziyofat ham shuning uchun kechga cho'zildi so'ng men uyga qaytdim shunda xotinim sen xursandchiliging bilan yura bersang men uyda ochlikdan tirishdimku kunning qolganini men bilan birga o'tkazmas ekansan aloqani bir yo'la uzaylik dedi xotinni ergashtirib ko'chaga chiqdim shaharni tomosha qildik kechqurun uyga qaytar ekanmiz mast bukriga yo'liqdik ushbu baytni o'qir edi qadah tiniqligi xuddi sharob tiniqligidek sharobni yo'qligidan ahli bazm ziqligidek qani qadahni o'zi ko'rmadik sharob bunda ikkovni yo'qlig'idan kayfimiz harob bunda men uni uyga taklif qildim bozordan qovurilgan baliq keltirdim biz o'tirishib baliq yedik xotinim bir bo'lak baliqni bukrining og'ziga soldi bukri uni yutaman deb o'sha ondayoq o'ldi men uni hiyla bilan tabib uyiga tashlab qochdim tabib nazoratchining uyiga tashlabdi nazoratchi uni bozor rastasiga olib borib tashlagan mana mening kechirganlarim bu voqea bukri hikoyasidan qiziqroq emasmi xitoy shohi bu sarguzashtni eshitib boshini chayqatdi sartarosh bilan yigit hikoyasi haqiqatan ham bukri hikoyasidan qiziqroq ekan deb qullaridan birini chaqiribdi qulga moshinachi bilan birga borib sartaroshni keltirishni buyuribdi men uning so'zlarini eshitaman debdi shoh balki uning hikoyalari sizlarni qutqazishga sabab bo'lar so'ng bukrini ko'mib unga maqbara yasaymiz axir shuncha hikoyalar eshitishimizga bukri sabab bo'ldida oradan biroz vaqt o'tgach qul bilan moshinachi sartaroshni qamoqdan keltiribdilar shoh sartaroshga razm solibdi u to'qson yoshlardan oshgan qora yuzli oq soqol oq qosh quloqlari kesilgan burni uzun qotma bir kishi ekan qiziqchiligi aftidan ham ma'lum bo'lib turgan emish shoh uni ko'rib kulibdida aytishlariga ko'ra debdi sen kam gap kishi emissan lekin bizga o'z sarguzashlaringdan ba'zi narsalardan so'zlashdan tortinmassan ey shahan shoh debdi sartarosh bu odamlarning tarixi bu yerga yig'ilishib o'tirishlarining sababi bu o'lgan bukrining bu yerda yotish sababini bilsam buni nega so'rayapsan nima keragi bor debdi shoh mening kam so'zligimni ezma emasligimni so'ralgan so'zga ham zo'r ba javob berishimni bilinglar degan maqsadda aytayotirman shoir she'rini eshitmaganmisizlar har bir laqab egasiga o'lchab tikilgan yani libos kimdirki u laqabiga fe'l atvori kelmas mos shoh sartaroshga voqeani so'zlab berishni beribdi ular so'zlabdilar sartarosh boshini tebratib haqiqatan ajoyib ekan dermish keyin bukurini ochinglar debdi u sartarosh bukrining tepasiga borib uning boshini o'z tizzasiga olib qo'yibdida yuziga qarab qah qah urib kulibdi har qanday o'lim ham shubhasiz ajib bo'ladi lekin bukurining o'limi yana ham ajibroq ekan debdi sartarosh buni tarixga oltin siyoh bilan yozish kerak o'tirganlarning hammasi sartaroshning harakatlariga hayron bo'lishibdi shoh ham ajablanibdi kulging sababini anglat bizga ey kam gap debdi shoh sartarosh hali bukurining joni bor debdida de, yonidan kichik quticha olibdi qutini ochibdida undan yog' solingan bir idish olibdi yog'ni bukrining bo'yniga surib ancha vaqt ishqalabdi so'ng qo'liga uchi qayrilgan ikkita temir chiviq olibdida uni bukrining bo'g'iziga tiqib baliq qiltanog'ini tortib olibdi bukri aksa uribdi da sakrab o'rnidan turibdi shoh ham boshqa turganlar ham o'z ko'zlari bilan ko'rgan bu voqeaga hayron qolibdilar xitoy shohi ag'anab ag'anab kularmish mana bunisi qiziq debdi shoh men umrimda bundan ajibroq voqeani ko'rmagan edim axir bu qanday gap agar sartarosh bo'lmaganda bukuri o'lib ketar edi uni sartarosh saqlab qoldi shoh voqeani oltin xal bilan yozishga buyuribdi bu sarguzashni yozib shoh xazinasiga yashirib qo'yibdilar shoh yahudiyga ham nasoroga ham oqsoqolga ham xullas hammaga inom ehsonlar beribdi qimmatbaho sarupolar kiygizib ularga ijozat beribdi ular ketibdilar so'ng shoh moshinachiga ham inomlar berib uni o'z saroyiga moshinachilik xizmatiga olibdi uni bukri bilan yarashtiribdi bukurini ham qimmatbaho sarupolar bilan mukofotlabdi bukurini o'ziga ulfat qilib unga maosh belgilabdi sartaroshni saroyga sartarosh vazifasiga tayinlabdi ular umrlarining oxirigacha shirin turmush kechiribdilar